Xo'p, bugungi telefonimni skrin vaqtini ko'rsam, уже 6 soatdan oshgan. Ya'ni bugun telefonim bilan 6 soatdan ortiq vaqt o'tkazganman. Bilmayman, unda juda ham ko'p vaqt deb o'ylayman bu. Sababi ham Instagram, Telegram, YouTube har xil kontentlar ko'rganman va hokazo waste qilib vaqtimni behuda sarflab olganman. Va bu menga stress berish boshladi. Bu menga juda ham ko'p energiya yo'qotishga olib keldi va ishimga energiyasizlik, hayotimda energiyasizlik, faqat siqilish, nimadir o'ylash, overthinking qilish boshlandi va o'zimga maqsad qo'ydim. Ya'ni nima deydigan bo'lsangiz, mana shu screen time'ni eng minimal vaqtga olib tushaman. Bu bo'lishi mumkin 45 daqiqa, bu bo'lishi mumkin 30 daqiqa kuniga. Va content consume qilmayman, ya'ni contentni ko'rmayman, content qabul qilmayman. Nabarot, content chiqaraman, ya'ni content yarataman, content beraman odamlarga. YouTube'da content qilaman, Instagramda qila olsam content qilaman, bo'lmasa contentni YouTube'da davom ettiraveraman. Telegramda maqola yozaman, Telegramda content olib boraman. Va shu orqali o'zimni consumerdan producerga o'taman. Bu menga stressni yengib o'tishimga va hokazo ishlarimga yordam beradi. Montaj qilishim mumkin, dizayn tayyorlashim mumkin. O'zim alohida agentlik ishlarimiz bor. U ishlarimizni qilishimiz mumkin. Qilaman ham. Undan tashqari o'zimning darslarim bor, darslarimni qilishim kerak. Va darsli yozyapman, darslarni yozishim kerak o'quvchilarimizga. Shunga o'xshagan o'zimizda ishlar bor va o'sha ishlarga bu consumerlik holatini unga olib o'tishimga harakat qilaman. Xudo xohlasa 26-yil shu YouTube kanalga kamida oyiga 3 tadan video chiqadigan bo'lsa, 10 oyda deylik 30 ta content qilishga harakat qilaman. Boshqacha strategiya ham bor. Xudo xolasa, balkim o'xshab qolsa, undan ko'proq content qilishni niyat qildim. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Xudo xolasa, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.